Bugun bizga Zulfizar keldilar. Zulfizar chiroyli qizimiz. Bolajonlarini birinchi screeningda ko'rdik. Hamma joylari sof-sof. Jinsini o'zlariga aytmadik. Hozircha sir va oyijonimizga surpriz qilib, gender parcha qilib bermoqchimiz. Oyisi bunda bolajoningiz uchun birinchi sovg'asi, hayotidagi birinchisi. Agar ichidan rozvoy yoki qizil o'yinchoq chiqadigan bo'lsa, unda qiz bola. Chunki bu kishi juda qiziq deyaptilar, shuning uchun birinchidan boshladi. Agar ko'k rangli o'yinchoq yoki sovg'a chiqadigan bo'lsa, o'g'il bola. Birinchi farzandimiz o'g'il. Kim kutyapmiz? Dadasini-chi? Dadasi ham qiz kutyaptilar. Bismillah deb ochamiz. Samimiy glавный kim bo'lsa ham sog'lom, hamma yog'i soppa-sog', eson-omon qo'lga bag'riga olib olishimiz. Bismillah deb ochasiz. Ko'ramiz qani nimaga. Yana qayda kelsam dunyoga yana seni Kim ekan o'zida? Qizaloqcha, umr bilan bergan bo'lsan, salam, tabriklar. yana borim tikkan bo'lardim.